FM 87.9 O'zbekiston 24 radio kanalida. Bugun dasturi. O'zbekiston Respublikasi san'at arbobi Omon Muxtor. Tongdan oqar tog'larda azon. Uchib borar qarsillab bir ot. Jangga bergan dushmanlar farmon. Shomil istar ammo g'azovat. O'z piridan yuz burgan murid, Hoji Murod kezar tog'u tosh, u erk istab bir-biriga zid, xayollardan ko'tarolmas bosh. U erk istab o'z-o'ziga qul, arosatda kezar sargardon, dushmanlarni qilolmas qabul, qayta olmas shomilga tomon. Uzoq borar tog'larda janglar, erkin yigit qular bir kuni, kechirishmas uni dushmanlar, kechirmaydi shomil ham uni. Bugun yozuvchi, shoir, dramaturg Omon Muxtor tavallud topgan kun. Omon Muxtor 1941-yilning 16-iyul sanasida dunyoga kelgan. U 1964-yili Toshkent Davlat Universitetining jurnalistika bo'limini tamomlagan. Bolalar gazetasi, O'zbekiston radiosi, Kino qo'mitasida ishlagan. Adabiyot nashriyotida muharrirlik qilgan. 1983-yildan Sharq yulduzi jurnalida ishlab kelgan. Omon Muxtorning Yog'du, Marvarid, Shiddat va boshqa she'r to'plamlari, tarjima kitoblari bosilgan. Bundan tashqari kattalar va bolalarga mo'ljallangan yangi ertaklar, xayoliy manzaralardan iborat bir nechta kitoblari nashr etilgan. Adib qator hikoya va qissalar muallifidir. Nigoh, Qushlar va tushlar, Shaharlik kelinchak, Vazifa, O'lmagan jon singari kitoblar shular jumlasidandir. Omon Muxtor dastlab Yillar shamoli va Egilgan bosh degan ikki romanni e'lon qilgan. Bu romanlar keyinchalik Buxorolik bir yigit va O'lmagan jon kitoblarida qayta nashr etilgan. Yozuvchining shundan so'ng To'rt tomon qibla trilogiyasi, Ming bir qiyofa, Ko'zgu oldidagi odam, Tepalikdagi xaroba romanlari bosilgan. Ayollar mamlakati va Saltanati, Aflotun, Maydon romanlarini yaratgan. Odam sifatida ham, yozuvchi sifatida ham betakror shaxsiyat. Pedagogika fanlari doktori, professor Qozoqboy Yo'ldoshev. Chunki o'zi ijodkor xuddi og'och bilan uning mevasi kabi munosabatda bo'ladi. Ya'ni og'och sog'lom, toza bo'lsa, uning bergan mevasi ham shirin, totli, foydali bo'ladi. Omon Muxtor o'sha shaxs toza odam edi. Garchi o'zining izzatini, o'zining sha'nini ham ehtiyot qiladigan, o'zining o'rnini biladigan odam bo'lsa ham balandparvoz emas edi. Dimog'dor emas edi. Imkon qadar o'zini el qatori tutadigan bir shaxs edi. Shuning uchun biz dastlab o'zi ancha kech tanishdik. Kech tanishganimizdan juda yaqinlashib ketdik. Men shuning uchun bu kishining barcha asarlarini ungacha o'qib turar edim. Tanishganimizdan keyin judayam qattiq astoydil e'tibor qiladigan bo'ldim. Omon akaning o'zi 41-yil tug'ilgan bo'lsa 56-yilda 15 yoshida bir she'rni chiqaradi. O'sha Buxorodagi debutdan. Qarang, 15 yoshdagi bola o'smirning yozgan she'ri. Olam bor, ser shovqin, ser tuyg'u, olam. Mening shodliklarim mening o'ksimda. Ko'ksimda joylandim meni bu olam. Olamni joyladim men ham ko'ksimda, deydi bu 15 yoshar o'smirning yozgani. Ana shu butun umr olamni ko'ksiga joylab, olamdagi odamlarning dardu hasratlarini ko'ksiga joylab o'tgan ijodkor bo'ldi, shunday shaxs bo'ldi. Uh degan bir she'ri bor. Kayfiyati yo'q bir odamning istirobini beradi.
yer bağrıda taraqlagan yol chamasi endi qishning ana o'sini beryapti-da tabiat. Yer bağrıda taraqlagan yol, yol bağrıda taralgan tuman. Shamol uchar qanotlari hul, ko'kda esa bulut yo'suman. Dunyoga sal norozi ko'z bilan, dunyoga sal istirobli holatda nazar tashlagan odamning kayfiyatini nihoyatda bir ustalik bilan chiroyli qilib bera olgan. Oman akaning ijodida e'tiborim topgan yana bir alohida ta'kidlashimiz kerak bo'lgan bir jihat shundaki, Oman Muxtor umri davomida 14 ta roman yozdi. Hali bizning o'zbek adabiyotida 14 ta roman yozgan odam boshqa yozuvchi hozircha yo'q. Lekin endi gap sonda emas, gap o'sha 14 ta romanga o'shuncha yuk yuklay bildimi, o'shuncha taqdirni ko'rsata bildimi degan masala turadi. Masalan, bugungi o'qirman Oman Muxtor degan yozuvchini juda ham bilavermaydi, juda ham o'qiyvermaydi. Lekin endi gap shundaki, bu Oman Muxtorning asarlarining yetarlicha o'qilmayotganligi bu Oman Muxtorning fojiasi emas, balki shu bugungi o'qirmonlarning fojiasi, bugungi odamlarning fojiasi. Negaki, Oman Muxtorday o'ziga xos dunyoga nazar tashlaydigan, dunyo hodisalarini o'zining ko'zi bilan ko'radigan odamning asarlarini o'qimaslik bizning o'qirmonlarimizning juda ko'p jihatdan ma'naviy ne'matlarni yo'qotishini ko'rsatadi. Demak, mana ikki kitobdan iborat roman trilogiyasi bor. Navoiy va rassom Abulxayr degan. Birinchi kitobi Ishq ahli deb ataladi, ikkinchi kitobi Buyuk farrosh deb ataladi. Nomlarining go'zalligini ham qaragan avz. Buyuk farrosh Hazrat Navoiy dunyodan yomonlikni, xunuklikni, yovuzlikni supurguvchi buyuk bir farrosh. Ishq ahli aynan yaratganning yaratganlar yaratiqlari bo'lmuş olamga va odamlarga muhabbat bilan qaraydigan Hazrat Navoiy haqida roman trilogiya. Yaratib biz endi odatda uyg'un bilan Zizza Sultonning Alisher Navoiy romanlarida ham, Oybek domlaning Navoiy romanida ham hamisha Hazrat Navoiyni ijod og'ushida xalqning, odamlarning dardu hasratlari, muammolari og'ushida ko'rganmiz. Oman Muxtor bu romanlarida Navoiyni odam holida, bolalik yigitlik chog'ida bir yigit holida, u davlat ishlariga aralashganda, davlat ishlariga aralashib yurgan odam, vazir maqomida, bek maqomida, muhrdor maqomida ijod qilayotgan vaqtda esa o'zi bilan yolg'iz qolgan, Alloh bilan ilhom bilan yolg'iz qolgan bir shaxs sifatida tamomila o'ziga xos bir yo'sinda tasvirlaydi uning ham bitta odam ekanligini, ba'zan xatolar qilganligini, ba'zan o'ziga munosib bo'lmagan ishlar qilishga majbur bo'lganligini yoki beixtiyor shunday qadamlar bosib qo'yganligini shunaqa ta'sirli qilib tasvirlaydiki, Hazrat Navoiy boyagi devordagi portretdan agar yaxshilab o'qiydigan odam bo'lsa, o'qirmonning oldiga tushadi. Uni o'zi bir jonli, o'zi singari bitta tirik, oddiy bir odam ekanligini ko'radi. Deylik, ana shu romanida Oman Muxtor yozadi, Alisher Navoiy deydi, peshonasiga daholik bilan birgalikda fojia muhrlangan odam edi. U kimgadir bir kishiga tegishli bo'lishi mumkin emas edi. Shuning uchun ham oila qurmadi, chunki u bajarishi kerak bo'lgan ishlarni oldida oila qurishday bir shaxsiy maishiy tutum, maishiy holat uning boyagi ishlariga xalaqit berishi mumkin edi. Ana shu daholik bilan fojianing yonma-yon kelishi mumkinligi, daholikda fojia, fojiada daholik borligini juda bir mahorat bilan ko'rsatadi va butun romani davomida Navoiyning ham bir odam sifatidagi holatini juda chiroyli chizadi. Boshqa bir xotin podshoh degan romani bor. Shu romanda Buxoroning hukmdori o'lib, shu taxt uning ayoliga, ya'ni boshqa merosxo'r bo'lmaganligi uchun uning ayoliga qolgan vaqtda Amudaryodan oshib arablar bostirib kelgani va ana shu arab bosqinchilarining sarkardasi Ubaydulla bilan hukmdori kuyovi o'lgan Buxoroni hukmdori o'rtasidagi munosabat. Bu dushmanlar o'rtasidagi munosabatda
sevgi degen tushunarsiz bir narsaning, sevgi degen go'zal bir narsaning aralashib qolgani va har ikkalasi ham zimmasidagi mas'uliyat tufayli shaxsiy baxtidan, sevgisidan voz kechishga kuch topgani, demak, shuning yelkasiga yuklangan javobgarlik, mas'uliyat ba'zan uning xohishidan balandroq turishi mumkinligi va ularning fojiasi ham, buyukligi ham, yo'qotishi ham, topgani ham ana shunday ekanligida bir ta'sirli, mahoratli ko'rsatildi. Boshqa bir romani bor, Muhabbat o'limdan kuchli dedi. Biz endi umuman shunday tarbiyalanganmiz, shunday adabiyotga o'rganganmizki, yomon odam boshidan yomon bo'ladi oxirigacha. Yaxshi odam boshidan yaxshi bo'ladi to dunyodan o'tguncha deb tushunamiz. Lekin boyagi Muhabbat o'limdan kuchli degan romanda odamning haddan tashqari tushunarsiz va murakkab yaratiq ekanini ana bosh qahramonning hayratomuz isroblari bilan tasvirlaydida. Xo'p dedi, bu odam shu qadar yovuz ekan nega yaxshilik qildi? Yaxshilik qilar ekan nima uchun bunchalar yovuz, nega yana yovuzlik ham qila oladi? Axir haqiqat bitta bo'lardi-ku, nega buning haqiqati ko'p? Deb masala qo'yadi va Omon Muxtorning romanlarida hech qachon yechim, bir masalaga bunday muammoni hal qilishga urinish emas, balki odamni hamisha o'ylatadi. Odam nimaga shunaqamiz, nimaga boshqacha emasmiz degan o'ylar qomida yuradi doim va yozuvchining mahorati, yozuvchining talanti ana shunda ko'rinadi. Endi ana u to'rt tomon qibla, ming bir qiyofa singari romanlarida ham Omon Muxtorning ijodiga xos, Omon Muxtorning shaxsiga xos ana shu jihatlar ko'rinib turadi. Omon Muxtor nihoyatda serqirra ijodkor edi. U kishi ham she'r bilan boshladi va umrining oxirigacha go'zal she'rlar yozdi. Mana 14 ta roman yozganini aytdim. Uning hikoyalari bor, juda ham yaxshi hikoyalari bor. U kishining juda ham nozik adabiy tanqidiy kuzatishlari va umrining oxirlarida bir nechta drama ham yozdi. Shu dramalardan birida yurtni egallab olmoqchi bo'lgan buzg'unchilar va ularga qarshi saltanatning emas, podshohlikning emas, balki Hazrat Navoiyning o'sha kallakesarlar bilan, o'sha reketirlar bilan munosabati va ularni yo'ldan qaytarishga muvaffaq bo'lgani tasvirlanadi. Xullas, Omon Muxtor bunday serqirra ijodkor edi. Endi afsus, oramizdan ketgandan buyon hali Omon Muxtorning asarlari qayta nashr qilinayotgani yoki adabiy davralarda Omon Muxtorning asarlari haqida fikrlar aytilayotgani unchalik qalin emas, unchalik tez-tez bo'layotgani yo'q. Biz bundan borgan sari uzoqlashib borayotganga o'xshaymiz va bu tarzda biz nihoyatda ko'p narsa yo'qotgan, juda ko'p ma'naviy oziqlardan quruq qolgan bo'lamizki, men hozirgi o'qirmonlarga Omon Muxtorning asarlari bilan tanishishlarini, jiddiyroq shug'ullanishlarini tilab qolgan bo'lardim. Yozuvchi, dramaturg, shoir Omon Muxtor 2013 yilning 10-may sanasida vafot etgan. Vafotidan so'ng ijodkor yashab ijod qilgan xonadonga yodgorlik lavha o'rnatilgan. Yomg'ir yog'ar, yog'ar yomg'ir. Bulut yig'lar, ko'k yig'lar. Bu balki ilk qo'shiqlardir, balki so'nggi qo'shiqlar. Hech kim bilmas, bilmas shoir, garchi hislar ilohi, yomg'ir yog'ar, yog'ar yomg'ir, umid qalbning panohi. Bu dunyoda mangulik bir narsa yo'q der oshiqlar, men bilmadim, yog'ib yomg'ir, yog'moqdadir qo'shiqlar. Bu
Bugun yozuvchi, shoir, dramaturg Omon Muxtor tavallud topgan kun. Muallif va boshlovchi Durdona Madiyeva. Biz yangilik ochmadik. Shunchaki hayot haqiqatini yana bir karra sizga eslatdik xolos. Bugun dasturi